Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Turmush qurishganiga 2 oy bo'lgach, kelin va kuyov negadir ko'p tortishadigan bo'lib qolishdi. Bu tortishuvlar har kuni davom etardi. Arzimagan sabablar tufayli ham janjal chiqardi. Bir kuni dilxiraliklardan bezgan kuyov kelinga shunday taklif aytdi. Kel, yaxshisi hovliga bir tup ko'chat ekamiz. Lekin uning tagini yumshatmaymiz. Suv ham qo'ymaymiz. Ekib qo'yamiz xolos. Agar o'sha ko'chat qurib qolsa ajrashamiz. Agar ko'karib ketsa, hayotimizni birgalikda qaytadan boshlaymiz. Kelin roziligini bildirgach, hovliga bir tup ko'chat ekildi. Keyin ikkovi alohida yashay boshlashdi. Bir-birlariga gapirmasdilar ham. Oradan 2 oy o'tdi, lekin ko'chat qurimadi. 3 oy ham yakunlanib qolganida nihol ko'karib, gullab ketdi. Ana shu kunlarning birida kelin bilan kuyov kechasi soat 3 da ko'chat oldida uchrashib qolishdi. O'sha lahzada ikkovlarining ham qo'lida bir chelakdan suv bor edi.